Afandi parikmaxerga kelib sochini oldirib o'tirgan ekan, derazaga qarasa bitta it ko'zini uzmay qarab o'tirgan ekan. Afandiga daj strashni bo'lib parikmaxerchidan so'raykon ekan, bu it nimaga menga qarab o'tiribdi bilmaysizmi desa, tartaroj nima dermish, bir xil payt sochga qo'shib quloqni kesib yuboraman, itimiz o'sha quloqni juda ham yaxshi ko'radi, bu sizga emas o'sha quloqni kutib o'tiribdi. Diyar. Podpiska bo'lib like bosish esingizdan chiqmasin. Agar sizda ham bo'lsa yangi qiziq latif anekdotlar, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring. Ammalaringizga rahmat.